zo'r. Blok yopmasa Mamadiyev Abdulvosit jamoa sardori endi hozir kuchli zarbalardan biri bilan hujumni yetkazib berdi. Xushparvoz yana shu o'yinchi Mamadiyev va ba'zi holatlarda o'sha Abatovni ham ko'rdik zarbalarni. Sanoqulov ham qo'shilyapti. Yana yaxshi. Bu safar ham Mamadiyev shu jamoadoshlar orasida bu holatda juda ham baland emas aslida. Bu pastroq o'yinchi atrofdagilarga nisbatan oladigan bo'lsa, lekin hujumdagi o'sha faollik, aniqlik Bejizga jamoa sardori emasdan qo'ysa, Parvoz jamoasi qo'yib 5 ochkolik farq. Bu yoqqa qarab teskari tarafga qarab yo'naldi-da. Yana bir zaxira o'yinchisi Ro'za Ali Umarov Mamadiyev o'rniga tushyapti. Qarang, 8 ochkolik farq bor. Shu boisdan zaxiradagi o'yinchilar bemalol maydonga tushishi mumkin. Blok orqali ketdi, tushunarli bu. Ko'rmaydi. Uzun blok yaxshiroq qo'yilishi kerak. Jamoa sardoridagi ba'zi hujumlar hozir foyda beryapti, lekin 3 ochko hamon farq. Bir-birini qo'llab-quvvatlash, jamoa o'zaro ruhlantirish bir o'ziga xos ekan jamoasida. Bu ham kerak. Baribir sportda o'sha hayajonlar ko'p bo'ladi. Marotaba tegdi. Setlar bo'yicha hisob uchuv bor. Ichki ishlar vazirligi Humo jamoasi Namangan shahar sport maktabining Parvoz jamoasini mag'lubiyatga uchratdi. Guruh bahslarida 2-tur tugayapti. Hali 3-turda uchrashamiz. Yanada qiziqarli bellashuvlar bo'ladi. Bugun kecha mag'lub bo'lgan Qarshining